sizda orom qayda, sizda tin qayda, siz to'yib uxlagan bitta tun qayda. El yurt oromini asragan zotlar el mehri asrasin sizni har joyda. Shunday yigitlarni sevar xaloyiq, shunday yigitlar mehrga loyiq. Ular elimizning sodiq posboni, ular bor tinch erur yurtning osmoni. Siz posbonlar xalqlarning maqtovi ko'rki, naslning javhari, davlat tayanchi, yurtning obodligi, to'ylar sababi, elning gurkurashi, fayzi quvonchi. O'zingizning qarosiday saqlagaysiz, yurt ishonchin iymon qadar oqlagaysiz, qo'riqlaysiz shomu sahar dilda vatan, nomus ori e'tiqodi but posbonlar. Siz vatanga yarashgaysiz olgumdirdan. Vatan sizga yarashgaymi yo posbonlar? Qiziqtirmas o'zga narsa yo gulbadan. Orzuingiz omon bo'lsa bo'ldi vatan. Siz shu yurtning axti baland o'g'lonisiz. Siz borsizki bexavotir qo'rg'onimiz. Faxrlangum goh oshkora goh chetdan, siz borsizki hadigimiz yo'q posbonlar. Biringiz o'g'ilsiz, biringiz yorsiz, biringiz inimiz, ishda hamkorsiz, og'irimiz yengil qilib doimo yaxshi hamki baxtimizga siz borsiz. Muhtojlik sizamiz himoyangizga. Vali chidolmaymiz kinoyangizga. Yer va ko'kka sizni ishonmay, doim aylanurmiz hamsoyangizga. Yurt boshimiz yangaydir siz mardlarga. Siz bermaysiz ilingizni changardlarga, yo kelsagar olishasiz kichib jondan, siz jasursiz, hamda mag'rur aziz posbonlar. Bayramingiz muborak bo'lsin aziz.